Bitta yeshak. Bitta yeshak bor edi bola. Bir holda yig'ibdi. 네, 맞춰 안쪽으로 해. 바로 바로 가스 가만. 가스 가만. Çok dostu. Energetik tortası. Ketgancha. Yo'q, silahni Sohib qanday bo'ldi? Nima uncha bo'lmaydi. Yasir! Qiziqmaydi macho'siga bu. Ha, keladi, kelgan. Undan qaragan final aniq degan. Yo'q, kelgan. Hey yana. Hey yana ana. Saldar. Man uraman-ku, ko'pni topolmay qoladi. Nimaga deyman? Yo'q, boqib liniyaga ust bo'yida anavasidan ham o'tib ketadi. Gulistondan top keladi. Shuning uchun ularga aylanib. Öyle emas-ku, o'zimiz olimizdan chiqdik. Buni ko'rsa, Orqadan aytadi. Bu qo'llardan bitta oldim, bu yerdan bu oltinchisi. 5000 so'm berib bir yangisini oling. 70 edi, 100 bo'lsa bermaydi. Redmi yangisi, 5000 so'm berib. Ha. Arzon e? Arzon e? Kimin lastik olsang-da? Yo'q, olib beraymi bir? Markat qilib qo'yaman. Olib beraymi bir 7000 so'mga esimga. Bo'lsa A20 olib beray. 1600 so'm olib beray. 1600 so'm. A20. Yo, Tojikiston yaratgan jibrni beray. Yo'q, yo'q, Mazani o'qiymiz. Nima tayyorgarlik qilish? Bu o'zimiz ko'rdik. Olovdan nima? O'tazman bo'ladi. Aytaymi? Olovni mashina bak. Hozir shunday aytaman. Hozir Mo'min aka havo beraman. Mo'min aka havo beraman. Aytaman, to'xtasin degan balani ham qidiruvga beryapmiz deyman. Menga ham pul bering deyman, iltimos qilaman. Haqqa ayting. Bizga nisbatan uchun. Va shunday deb ba'zi qilaman. Mo'min to'xtasin deyman. Kallasi sap-sariq bo'ldi. Kim so'ygan bo'lsa faqat chaqirib olsin deyman. Avut, avut. Yozda problem emas, qishga problem. Yozda o'zim uchun problem. Nima tovoq borar, o'z vaqti bilan. Hali bir kere so'kib o'ynatadi. Hozir ham yaxshi. Tamam tamam. O'yini yarim kez olib bo'ladi. Bitta o'yin qoldi. Böyle oynuyor. Bizni bog'chamiz. Kelgan navoiylar bog'cha qilgan. You know, girl.